Ham kiyvermaydi. Bu sizga eng qulay transport vositasi. Aha, xudoga shukur, mana shundan qolmayin. Shu men uchun shu orzuyim qani edi, pensiyaga ketguncha bittagina punkt bo'lsa, shu elim uchun, mana shu elim, masalan, O'zbekiston fuqarosi-ku. Prezident bo'lamiz, bizlar bo'lamiz, bo'lmaymi, doktor bobo degan gaplarni eshitdim men. Adam ketaman eshitib. Yig'lamang. Mana o'tgan shu virus bo'ldi, necha kishi o'ldi. Shularga masalan, yaxshi bo'ladida, bitta punkt bo'lsa, shularga birinchi yordamni qilib sразу yordam qilaydi, qiynalib qolmaydi, elim ham, men ham qiynalmaydi. Emlashlarda juda qiynalyapmiz masalan, emlash qilish uchun ham. Dokumentlarim necha marta jalada qolib, mana dokumentlarim jalada qolib, yomg'irda qolib, yozgan mehnatlarim bitta kattalarga ham ko'rsatdim, mana daftarim ahvoli.